بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومحترم تنگدوچلارمز، hozirda Alloh taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda siz muhtaramlarga barchamiz uchun nihoyatda zarur bo'lgan ma'lumotlarni o'zida jamlagan kitobni taqdim etmoqchimiz. Bu kitobni iymon deb nomlaganmiz. Albatta, iymon har bir mo'min musulmon uchun lozim, labud bir haqiqatdir. Hozirgi kunda barchamiz dinimiz ta'limotlarini tushunish ehtiyojidamiz. Dinimiz haqida umumiy ma'lumotlarga, dinimiz ko'zlagan maqsadlarga, bizning iymonga chorlovchi dalil hujjatlarga, Qur'on nima, sunnat nima, ularda kelgan ta'limotlar nima, ularda siz bilan bizga buyurilgan ibodatlarning haqiqati, hikmati nima kabi mavzularni bilib olishimizga nihoyatda e'tibor berishimiz kerak. Bu avvalo o'zimiz uchun kerak bo'lsa, qolaversa hozirgi kundagi turli xalqlar, millatlar, dinlarga mansub kishilarni bir-birlari bilan aloqada yashab borishlari yuzasidan chiqqan vaziyatda dinimizni yaxshi tushunishimiz, boshqalar bilan bo'ladigan aloqalarimizni ham yo'lga solishda yordam beradi va juda ko'p xayrga, barakaga sabab bo'ladi. Shuning uchun bu kitobda oldin islom haqida ma'lumotlar beriladi, undan keyin iymon haqida, so'ngra Qur'on va nihoyat sunnat haqidagi ma'lumotlar bilan tanishasizlar. Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda islom haqidagi ma'lumotlarni taqdim qilishga boshlaymiz.